Yo, hammaga salom bolalar, Foul Play kanaliga xush kelibsizlar. Hozir biz Soik Uz bilan birga video olyapmiz. Van blog. Yo'q, hammaga salom, hurmatli sizlar bilan men yana o'chib va man tanimasliginglar mumkin, но o'chib qo'yibman. Nima dedim? Tushib ketdim. Hozir biz Van blog videosini olyapmiz. Namuncha o'lib ketaveraman, ey. Xuddi xuddi Minecraft o'ynamaganga o'xshab. Men Minecraftdagi ovoz eshityaptimi sizga? Ha, eshitilyapti. Unda o'chirib qo'yay, qaytib, ha? Ha, Bo'ldi, o'chirib qo'y. Endi eshitilmayaptimi? Eshitilmayapti. Ha, bo'ldi. Nonni men olib qo'ydim. Bo'ldi, bo'ldi. Van bu, mana buni. U ataylab sindir. Voy, keng sindirish boring. Nima bu? Billa suyakmi anavi? Addagi suyakmi? Entdagi. E. Ye, tushib mana. O, daraxt chiqdi, daraxt, daraxt. Nima bu? E, billa, tarvuz. Yo'q, qattiq tug'ildim. E. Nima qilyapsiz, e? So'yik. Qattiq mana buni. Bo'ldi. Voy, ishlang siz ham bitta el yurtga foydasi tegsin. Da, da, da. Hozir. So'yik tanimasanglar YouTube'ga Cho'chqa kerak bo'lmaydi-ya? Haram, haram. Soling. Yo, animatsiyasini ko'rdingizmi? E, qanaqa yuribdi u? Ana shaderda bor edi bitta shaderda menda. Animatsiyasi bor ekan. O, Bu mana bu sigirning bolasi. E, tushib ketamiz. Boqib odam qilamiz bu bolani ham. Sizni sizni odam qildik, bu bolani odam qilolmaymizmi? Ye, ana, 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 hozir. Ani qo'yib turib. O, bo'ldi уже, no problem. Bolalar So'yik o'zi tanimasliklari mumkin. Men lekin YouTube'da mendan ko'proq tanilgan bola u. 12,5 mingta obunachisi bor. Da, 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 da. Ha, qora ko'zingga. Bo'ldi, men hozir nima qilib olay? Daraxt olmang, daraxt olmang, men olaman hozir. To'xtang. Men Zo'ring. Versak yasam. Oy, mani yasab o'tirman, ey, voy. E, chordi So'yik. Yana biz haram. O'ynashga ekanmiz lekin. E, bile. Hagi kirdi. Kim kirdi? Hagi. Hagi, Hagi kirdi. Hagi qo'shildi. Ey, gaplash gapirmaydi-yu ana. Habit bu bola. Tanimasliklar mumkin. Biza time'ni bu. Na, mani adminim bu, adminim. Admin. Man. So'y So'y. chiqib qo'ydingiz, ey, brat. Nimaga oldingiz? Men o'zi topar qilmoqchi edim hozir. Ha. Qo'rqmang. Hozir. Lapatga oldingizmi? Ha. Suka nima? Voy, chiqdi? mana buni sigirligini. Habit, Yana bitta savol oldi. Habit foydang tegsin, gitdik. Men yer katta qilmasa O, bo'lmaydi. mol chiqdi. I animatsiyasi, ko'ziga qarang buni. Bitta qarang, so'yik, so'yik. Buni ko'ziga qarang. Keyin, keyin, keyin. Ha? Ko'ziga qarang. E, chichvordi, so'yik tushib ketdi. Bitta molimiz. Ko'rasiz, qani nima tushdi? Mol tushib ketdi. Qarang, ko'ziga qarang, Ko'rman. animatsiyasini qarang. Ha, ko'rdim, ko'rdim, ko'rdim. Ender barat qo'shib qo'yibdi. Men ham o'zimga biron nima yasay, bir cho'p olay bir. Oling, men daraxt olaman bu yerda men. O, Bu hagi otdi o'yna beri. Hagi chopoq. Yo, men oppa. Men polni buzyapman, lekin narsa ololmayapman. Yo'q. Hagi bechora ololmayapti. Ey, hagi. Ey. Siz hammasi olish kerak. Olmayapman. O'zi bir tiyinga qimmat narsa Hamma sizga chiqdi. ketib qoldi. Yo'q, video. Qarang, Men so'y video olmayapman. so'yik, Oh. so'yik hozir yerlar Oh. kattaytiryapman. Daraxt chiqdi, daraxt ekan. Hop. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Mana buni olaydi, mana. Hagi qochib turgan sar Wi-Fi yaxshilayapti. Menga kelmayapti mana bu daraxt. Yut. Voy, bildi. Nima bo'ldi? Qanaqa qilib? Hagi el yurtga foydang tegsin. Bo'ldi, endi bolg'a yasolaman bo'ldi. Bolg'a yasay. Ovqatimiz yo'q. Bo'ldi, sen Ovqat bor lekin normalni menda. Ha, ovqat bor. O'zi Ovqat problemasi yo'q. Van blokda qiynalmas. Yo'q, qanaqa qilib Wi-Fi yaxshilayapti? Men Imom tushib ketadi hozir. Men Wi-Fi'im yo'q. Internetmi? Men bechorada internet. Yo, internet bo'lsa ham sizda yaxshi ishlayapti. Yomon, astag'firulloh. Endi sizni Wi-Fi eski bo'lsa kerak-da. Yo, eski emas, normal Wi-Fi ishlamayapti просто. So'y qancha vaqtlik qilamiz? Bir 20 minutlik olamizmi? 40 minut, qarang, 40 minutmi, 30 minutmi olamiz, keyin o'zi montaj qilib olamizmi, bilmadim. 30 minut bo'laveradi. 25 minutlab olaman menga. Bo'ldi. Hammasi menga kelib tushyapti. Yo-moyo. Biz itdek qazyapmiz, siz. Yaxshi, yaxshi. Tanish bilishchilik ketmayapti Nima internet. gapiryapti? Bilmayman. Video chatda bor lekin bola. Serious. Ha, turibdi. A, Habibmi bu? Mikrofon yoqilmayapti. Бля, qaysi biri bu? Kadini kavlaymi? Qaysi birini kavlay? Voy бля. Tushib ketdimi deb o'ylab. Nima qildi? Qarang, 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 qarang. Men sizga fokus, menga oling, mani oling, mani oling. Qarang. Iye. O, Hagi ham gapirdi. Nima bo'lyapti? Men nima shunday bo'ldi? Iye. Bu qayerga gapirishni biladigan. Yo'q, Hagi gapirib qo'ydi. Qayerga chiqib ketding, Hagi? O'chib qolibdi man. Kirib yoqib chiqdim. Ha. Hagi salomlashib ket endi, obunachilar bir tiyin og'ziga eshitmadi hech kim. Salomlashar. Nimaga? Nimazlar? Sizlar bilan Hagi, mani tanimaysiz. Men YouTuber emasman. Oddiy bir bola. Mana. Vaqting, vaqting so'yik. Negerda qarang, negerda. Qishloqqa bolamiz. Qishloqqa bir bolamiz. E, So'yik uchib ketdi. Pastga sakradi. Факел bormi? Факел? Hozir bolalar qaranglar. Obunachilar, hozir bizning niyat xo'sh, One Blockda uy qurishgunimizcha o'ynaymiz. Niyat shu hozircha. Hagini qaranglar, shunaqangi neger bolacha. Hagi, Skinim ko'rinmayapti. qayerga borib kelding? Qayerga borib keldingiz? U so'yik Manda keldi. Skins, ikkalangizni ham skins ko'rinyapti manda. Hozir man nima, факел qo'yib chiqayda. Qo'yib chiqing, bir el-yurtga foyda yasaysan. Ye, ye, ye. Hozir. Mana menga o'xshab bir daraxt ekib yurmaysizmi? Ekologiya degan gaplar ketyapti bu yoqda. Yer kattalashtiryapman. Hammaning o'zini ishi bor mana. Qoshib turing, qoshib turing. A, hech nima qilmayman. Yor. Hozir man daraxt ekayda. Бля. Daraxt ekmadim. Daraxt ekib qo'yilmamki, bu zo'r. Kerakmi ana so'y? Брат, qoching. Man sindirsam yaxshi, chunki man tezroq sindiraman, narsalarim bor. Ha. Sandiqda bir tiyinga qimmat narsalar bor ekan o'zi. Qarang, so'yik, so'yik, sizga kerakmi ana taraq paraq taxta? Da, daraxt bormi? Daraxt beravering. Doy, kim yerni katta qilyapti? Mana bu Hagi. Ma, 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 narsa, ma, narsa. Men sizga Blok, blok. daraxt tashlayapman, ey. Ma, blok. Ma, blok. Ana oldim. Mang daraxt. Daraxt tashladim, lekin hammasi Hagi olib ketdi. Tutturuttururara, Bor ekan tutturutturura. bu daraxtami? Yo'qmi, yo'q. Daraxt qayerdan keldi? Bilaman, daraxtim o'smayapti. Urug'ini bering. Urug'ni bering, eking, eking. Ha, bu O'g'il. do'st. Choping endi. E. Menga daraxt bering, bir топор yasa olay. Voy, топор. Momo toporim mana, ey. Toporinyo, balerinyo. Obunachilar, zerikmayapsizlar. Hozirda o'zida kanalimizga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Nima bo'lyapti? To'ppa to'g'ri. Vaqt. Horror mod qo'shib tashlabdi. Horror mod? Rost? Serverda boya siz tashlagan modni ham qo'shib qo'yibdi. Yo, men hozir man mollar o'ldirsak, ana unga aylanadi bular. Mutantga aylanadi. Bilmadim, narsa nima. Inventarga kiringda, ana kiyimlar yasaydigan yangi kiyimlar qo'shilib ketdi modda. Или o'sha modmi, bilmadim endi. Ha, o'sha, o'sha. Qo'yni o'ldirib ko'raymi? O'ldirib ko'ring. Qani ke. Yo'ma yo, qo'shindi. Ey. Solaman. Men Soling, soling, yo, топор sinib ketdi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. O, yangicha go'sht qarang. So'yik. Ux. Yaxshi, shu modni qo'shaman keyingisida, xudo xohlasa. Ha, qo'shib oling. Qismda. Aytdim-ku sizga, lekin uni one blokda yaxshiroq. Unda lekin вообще yomonda. U yuraklari bilan kamerada ko'rsating, nimalar bor ichida. Ana u bor. Non bor, кирка bor. Urug' bor ekan. Yuraklari bilan. Endi kamera olayotgan odam ko'rish kerak edi, nimalar bor ichidagi. Ha. Yuraklarim sinib ketdi. Yor, yor. Так, mana bu yerga, buni bu yerga, buni bu yerga. Yo'q. Bale, ana qo'yni o'ldiraman deb ana bo'ldi. Nima tushadi-yu? Urug' tushadi-yu bundan. Ha, kuting o'zi. Ha, daraxtlar sindirish kerak, ey. Ha, mayli, shuni. Ey, bile. Billa, hech nima tushmayapti lekin to'g'risi. Hozir ikkinchi darajaga o'tsa нормально bo'ladi. Bugungi maqsad nima bu videoda? Bu videoda maqsad uy qurish. Uy qursak bo'ldimi bitiramiz videoni? Ha. Taxtadan-da har xil blok bo'lmasin. Uy qurgancha bilasizmi qancha vaqt ketadi? 1 soatga yaqin vaqt ketib qoladi. Unda shu siz aytgandek levelimiz oshgancha. Tosh davriga o'tganchami? Ha. Uy quraveramiz. Montaj qilasizmi o'zi? Ha, montaj qilaman. Ha, bo'ldi, uy quraveramiz, bo'ldi. Kes, kes, to'g'rilab, to'g'rilab qo'yib yuborasiz-da. Ha. Shunday qilamiz. Bu obunachilarga har sekundda Uy yetgan. quramiz degandim, men birinchi uy quramiz degandim, 40 minut bo'ldi, uy qurolmadik hali. Ey, o'yladi endi. Katta uy quramiz-da, o'shanga tugatdim shu bilan videoni. Ey, loy kimda bor, men kattalashtiray bu yerlar. Hagi? Menda bor, menda bor. Voy, Mana voy. keng. Qani yoradigan joy qani, mana? Ha. Ikkita ana uni ol. Yexey, uy qurib tashlayman-ki bu bilan. Shu bloklar chiqdi-da endi. Так, bo'ldi, yaxshi. O, ketdi mana bu. Shu daraxt olaverayman bittaga. Daraxt oling. Voy! Tushib ketdi ya anavi daraxt. Yo'qmi, bu juda olmadsizmi? Yo'q, men olaman. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Mol Bo'ldi, tushdi. Mol tushishi kerak hozir, nima edi? Urug'lar tushishi kerak hozir. Urug'larni tushiraydi. Tushsa Uyga o'rmon territoriya quraman hozir. tushsa o'rmonzor qilib olardik lekin. Da, tushishi kerak lekin. Nima deysan? Qara, bu qo'y tushdi, qo'y. Cho'chqa bilan. Ko'zlarini qaranglar, u qo'y. Ko'rdik, ko'rdik. Qara, qara o'ldi cho'chqani. Cho'chqani o'ldir. Cho'chqani. O'ldir cho'chqani. Hagi. O'ldirib yubordim. E, nima bo'ldi? Mutantga aylanmadi u. Yani cho'chqada mutant yo'q. E, bor, bor, hamma Cho'chqada mutant yo'q. hamma tovuqda ham bor. Yo'q. Ha, tovuqqa qo'ygan. Ko'chatni ekib yuboringlar. Ha, Bo'ldi, o'zim egaman. Man, nima, uyga territoriya quraman, uyga. ha. Da, tagiga nima daraxt qilgin, nima taxta. Bu yoqda bo'ladi, mana uy bu yoqda bo'ladi. E, bu yoqqa nima qo'ydim unda so'yik? Daraxtlar. Man senga daraxt tashlayman. Tashlab qo'ydim man. Olib ket. Yo'q, agar tushib ketdi, man blokni ustida turganini buzsam tushib ketdi pastga. E, Nima o'zi qayta qayta tug'ilyapti, qayta qayta tug'ilyapti, bagi bor ekan, tushirib yuborar ekan baribir. ha, bola tushib ketib turib, men qaytib chiqib, yana tushib ketdim. Ha, tushib ketdi sen. Qaytib chiqmadingiz-ku? Yo'q. Ana turadimi? Ha, eling tarimiz turadi. Moblar вообще ko'payib ketdi, вообще. Ha, bir o'ldirib chiqaymi? Yo'q, o'ldirib chiqmang, kerak bo'lib qolar balki keyingi qismlarda. Ha, o'z ovqatimiz, ovqatimiz ham ko'p-ku. Menda bor lekin. Mana qornimizda chiqyapti. Tarvuzlar. Agar qornimiz ochib, agar qornimiz ochsa bitta tashlab yuboramiz o'zimiz, bo'ldi. Hagi, ey, mana taxta. Ov. Hagi, Ol. taxtani or. Yexe, buncha katta uy nima kerak? Ye, billa tushib ketamiz. Oling. Soyik nima bo'ldi? Bo'ldi, pishdi. Nima bo'ldi? Man chiqdim, bo'ldi, bo'pti. Xayrlashib oling. Ha, bitta xayrlashib yuboring. Yo'q, menga keyin, menga keyin, keyin, oldimga keyin, gap bor, oldimga keyin. Ha. Yo'q, hammaga xayr bo'lsin, sizlar bilan men o'sha so'yib bo'ldim. Endi sizlarning oldingizda sal uyat bo'ldi, chunki ketib qoladigan bo'ldim videoni yarmida. Ну, endi Hagi mening o'rnimni bosadi degan umiddaman. Video tugadi. Video tugamadi, men ketdim. Bo'pti. Bo'pti, mayli, so'yik. Hagi, ko'rdamisan? Ha, eshityapti. Og'zing past kelyapti lekin. Hagi, shu uyni polini qurib turib ketib chiqamizmi biz ham? Yo'q. Yo, uy qurguncha ham. 20 minutlik qilib olamiz, Sagi. 16 minut bo'ldi. Mana endi sen bechora ishlayapsan, men senga ovqat keltiray. Olib qo'y. Nonni men olib qo'ydim. Chopaveraymi men endi? Qattiq bo'lib qolmasin poli. Ye? Tushib ketdim. Yog'och bormi, yog'och? Yog'och har xildan bor endi. Qora bor, pushti bor ekan. Menga ha shu обычный Обычный yo'q lekin. kerak. Обычный yo'q. Urug'lar bor, mana bular ekish kerak-da, lekin bu urug'lar. Ular o'sadimi? Boya suyak turgandi, suyak o'sib borish kerak ular. Suyak. Hammasini o'ldirib tashlayman ularni. Muta o'ldirar. Suyak. Hagi. Neyse, sal chek. Chekkaroqqa borib. Tozalash kerak-da. Chekkarog'iga borib olay. O'ldirib. Pastga tushib ketmaysan. Pastga tushirmasdan o'ldir, pastga tushirmasdan. Go'sht kerak bular. Ana. O, yaxshi. Qayerga ketyapsizlar, ey? Pastga tushiraverma lekin. Qani, baba. Uy, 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 uy. Hagi, mutant bor dedim-ku senga. Hagi, men oldimki, men oldimki. Ye, bile, yura ekan bu. Ye, ba. Meni orqamdan qo'yapti bu. Choping uni, choping. Uray, uray, ur, ur, ur. Skelet, skelet orqangga qara. Skelet. Qo'ydi. Lopatka bilan sotaman. Hagi, ana skelet ham bor ekan. Kim qanaqa skelet keldi? Qilich milish kerak-da menga hozir. Bile, bular qara. O'lib qoldim. Hagi, bular nima qilyapti? Urib urib tushiror. Urib urib tushiror. Bile, hech nima yo'q-da menda. Skeletni qara, skeletni, skeletni qara. Chopaman, chopaman. Yo'q, men yurak chiqyaptimi? Сука, o'lmayapti bu. O'l. Masofadan uryapti bu, masofadan. Ha, ko'tidanmi nimasidandir bir nima chiqyapti ekan. O, so'yik, qanday? Qaytdingmi? Chopma, o, chopdim, ye. Qaytdingizmi? O, so'yik qaytdi. Yo, nimaga, brat? Qaytib keldim, siz tashlab ketmadim. Voy. Onlar zo'rg'a chopib bordi. Boya ko'rmadingiz-a? Hagi bilan bizni rosa skelet quvdi-da. Qo'y bilan skelet. Tovuqni ham o'ldirib yubor. Daraxtlarni uzoqroqqa ekish kerak edi-da, mana bu daraxtlarni. Uzoq uzoqqa. O olma. Ma olma yeyla naxuy. Tovuqni ham chop. Bu yoqqa chop. Tushib ketmasin. Mutant bo'lma bu. Qani, go'shtlar kerakmi, go'shtlar? Kerak emas, kerak emas. Uyni bitir, uyni ya normal katta qilibsizlar уже. Ha, Hagi qurib tashlab katta. 3-4 marta o'ldik ikkalamiz. Ha, rosa o'ldik, ana aylantirib quvib yurdi bizni. Moblar qani? Chop tashladim hammasini. Chopdiki. Voy, maxluqqa aynaldimi? Ha, aylandi. Ikkitasi. Ikkitasi aylandi. Hagini rosa quvdi lekin. Men chekkada turib tomosha qilib o'tirdim. Oxirigacha qatnashib ketay dedim endi, брат. Voy. Qani Sandig'im bor ekan-ku, sezmanman ey. Mana buni nima qilsa bo'ladi? Qara, qara so'yik. Mana bu narsadan. Bu bilmadim man. Bunaqa narsalarni ishlatmaganman lekin Minecraftda. Daxi bo'lib ketdi. Bir stak bo'lib ketdi. Blok qilsa bo'ladi buni. Blok. Qo'raylik shuni. Ber, o'zimga bitta budkacha yasa olaman. Tash. Oh, bo'lg'asindi. Tashlan ana shu narsalar. Narsalarmi? Ey, ana Hagi, ana tushdimi senda? Ana boladan, ana qo'ydan. Chun chiqdimi? Shuni 3 ta bor, 3 ta. Tashlab yubor menga. Mana, Mana sandiqda. tashlayman. Sandiqda, sandiqda. O, yaxshi. Sanaqa sundoq qo'ying, sanaqa qo'yam bana. Go'shtlar bo'lib ketibdi daxi. Pastiga nima yeydigan narsalar qo'yaylik, nima narsalar nima edi? Gul, pul shunaqa narsalar qo'yamiz pastga. O'simlik, Mana yeydigan narsalarda. o'zimga yotishga joy qildim. Tepaga boshqa narsalar. Bo'ldi, mayli. O, daraxt o'sibdi. Men bechorada hali ham topor yo'q ey. Yog'ochini. Ahol beraman. Chop oling. Menga ikkita ketmon, ketmon yasab bering, ikkita ketmon. Ketmon? Bo'lg'ami ketmonmi? Shu Ketmon deyman, nima? Qo'limdagi. Ketmonda o'sha. Hozir. Mana Hagi. Topor bilan. Hop. Olamiz. Bittala bo'ldi ey oxiri. Mana Mana. Ketmon bilan topor. Qachon bu bizga ana tushadi bir toshlar chiqadi. To'sha keyingi urmingda. Mana tovuq chop bor ey, kimda bor bo'ldi mana tovuqni. Yangi urmingga o'tsin, ana bo'ldi. Hagi mana Tovuq- tovuqni o'ldirib tovuq yuborsanda keyin. O'ldirib yuboring. O, O'ldirib yubordim. Go'shti bizga. Endi hammasi o'ldirib yubordik, ko'paytirish kerak edi bularni. Nimaga? Endi keyingi nimalarda umuman mob bermay qo'yadi. Ha. A, Bu ovqat let's play bo'ladimi? ovqat kerak emas Let's bizga play baribir. mi? Bu let's playmi? Ha. Bu let's playmi? Let's play nima? Yebbayo. It's haram, haram. Ey. Chiqadimi, chiqmaydimi? Hagi mab qo'ydi o'ldirib yubor, Hagi qalsin. Mana, mana. Pastda turibdi. O'ldirib yubordim. Mutantga aylanma. Ha, aylanmaydi. Men omadliman. U qanaqa qilib aylanishi mumkin manday omadli bolaga? Hagiga boya aylandi-da lekin. U endi omad kerakda endi omad. Omad. Bilaman bu narsa nima? Bor. Mana ishlatib yuboribdi hammasi. Butun umrlik omadini ishlatib yuborgan Hagi deb. Hagi uylar qur bir. Mana molni qaranglar. Qan? Mana Yo'q. daraxtlar o'smayapti bo'lmasa. Qani o'ldirib yuboring qani. E, bilin. Yo'q, omad deyman. Omadmi? Omad ko'ryaptimi? Buncha buncha. Menimcha bu mod moblar anavi bo'lsa kerakda, bitta biroz vaqt turgandan keyin aylansa kerak. O'ldirgandan keyin aylansa kerak. Oldin meni вообще yo'limdan chiqqan, masalan, tovuq chiqarmi, tovuqni o'ldirsam tovuq aylanadi. Yangilanish, yangilanish, yangilanish. Keyin, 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 keyin. Bak, Kel. videoga oling, videoga oling. O, yangilanish bo'lyapti mana qaranglar. Ikkinchi levelga o'tdik. Yangilanish. Hammasiga hammasiga sababchi bu soyik o'zi bo'ldi. Man ko'ryapman, hamma taxminan 80% narsani man buzdim. Vola. Biz ham Men buzdik. buzaman. Buzing qani bir tosh bosh chiqar. U chiqdi. E, kirka bilan chopinglar buni. Yo'qmi, bu nima bu? Yo'q, zombi. Zombi. Animatsiya topdimi? Bo'ldi, man qo'rqdim, man qo'rqdim. So'y qayerga ketib qolgan joyimga qarang. Ne, duxi bermang, brat. Duxi bermang. Qilich yo'qda bizda qilich. Hozir. Yo'q, mayo. Qo'rqdim man ham. Mana berdi. E, menga patinka berdi. Qaranglar, U, patinka narxi. Hagi, biz boshqa narsa qilib turaylik. So'y qarang Nike, Nike. Oyog'imga qarab oling Nike. Nike oyoq kiyimi. Ha. Qani, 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 qani. Adidas u nimani aytyapsiz? Bu ko'mir. Ey qizig'i uni Hagi chopayotgandim, men olib qo'ydim. E, mayli, bu nima qildi? Ya tushib ketdi. Nima bular kattarmayapti? O'smayapti bular. Kattardi. O, mayli. Shu bilmayman, Hagi kelganda kattarib qoladi shular. Men hozir kattartiraman-da o'shalarni borib biraman. E, ko'mir chiqdi, ko'mir chiqdi. Kirka bormi? Bila, hali ham kirkam yo'q, ey. Yo, bor ekan. Qoching. Bu men bu o'smayapti. Nima? Menda omad yo'q ekan. Qani ketdik. Omadli inson turibdi-da, endi sizlar qarshilaringni ko'rishlari mumkin. Qaranglar. Bittada. Ey. Ana, ikkitada bo'ldi. Mana buni, mana buni. Uchtada. Ana mana shu to'ldirib qo'y, ormon qolmas. Бля, man kattarma. O kattardi. Voy, kech bo'lyapti. Endi bu monsterlar spawn bo'ladi. Qoching, qoching, qoching. Ey, qoching. Ey, bo'lmadi. Bu o'smaydi, o'smaydi. Qoching, qoching, mana bir nima turibdi, бля. Nima bu? Bu daraxtni chopaylik. Ey, Hagi sen quraver ana ular. Uylar. Voy, mana bu mot ekan, mana bu qaranglar. Yo'limni qo'limga olsam yaltirar ekan yo'lim. Ha, modda bor edi. Modda bor edi. Men boyadan beri ushlab yuribman. Ay, бля, meni o'zimga Kech fakkel qo'lga olay. tusharmikan? Сука, сука. Mana kech qo'lga ushalarkan. Qara, so'yik, ana uchinchi Oh, uchinchi levellarga borib nimada chiqadi? uchinchi level. Ha, u temir, temir, temir. E, tosh kirga kimda edi? Hagida, Hagi. Bos. Tosh kirga. Toshkentga bos. Tegma, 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 tegma. Urma, urma. Tushiramiz. Hagi. Hagi minus. Tegma, manda chivargillar. Ketdi Hagi. Ё-моё, mutant! Ё-моё! Mutant! Qoch, qoch, qoch. Ё-моё, nima edi ana bu? Qani, qani, Ey, o'lib qoldim. Hop, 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 birga bir, birga bir. Ana urdim birga. Ko'ryapsizlarmi mutantlar? Men aytgan mod o'ynasanglar kam bo'lmaysizlar-da. Ey, 30 minutga yaqinlashib qoldi. Ey. Hagi jangga taklif qilyaptimi? Sochasizmi? Ye, o'lib ketdi Hagi. Chivargil. Chiqardi. Hop, давай bir gapir, давай bir gapir. Oxiri jang bo'lib ketdik-ku, ey. To'xtab tur, To'xta, to'xta, to'xta. Voy. to'xtab tur, to'xtab tur. Ey. To'xtab tur deyapti, nima deyapsiz? Jonim to'lmadi hali. Jonim to'lmasin. O'lib kel, bor, bitta o'lib kel, qiynab o'tirasanmi? O'lasan bo'ldi. Olsang biz o'ldiramiz. Tosh qilich, tosh qilich uyalmaysanmi? E, короче, 30 minut qilamizmi bo'ldi? Bo'ldi, u Hagi o'ldi. Hagi so'y tomonidan o'ldirildi. So'y qotil. Jonim kamidi, jonim kamidi. E, e tosh kirka beringlar, ey, men chopayman. Hagi, tosh kirka ber. Hagi tosh kirka ber. Ey. Kimdir? Men oldim. Yo'q, men nima bo'lib ketdi? Bo'ldi, xayrlashib qo'yasizmi yoki o'laverasizmi? Xayrlashib qo'yamiz, 30 minut bo'lib qoldi. Yugurmadik hali. Ha, mayli, keyingi videolarda yo'q. Qaranglar. Bitta rasm chekib tushamizmi? Давай. Qani kelinglar yonimga. Ey, бля, nima bo'lib ketgan? Ey, ichimga kirib olmang, ey, so'yik. Bo'ldi, shunaqa turaman. Нормально bo'ldim. Qani. Skrinshot haga qara. Ana, skrinshotcha bo'ldi. Xayr, mani obunachilarim, faol bo'y obunachilari, xayr, sog' bo'lasizlar. Videoyim shu joyida yakunlandi. Xayrlashaveringlar. Kim birinchi? Hagi ber birinchi. Xo'p, bugungi videomiz tugadi. To'g'ri, uy qurolmadik, chunki video Video уже вообще uzoq bo'lib ketdi. Bo'lmasdi, vaqt uzoq video bo'lsa ham. Man aytdim, men qilsaylik dedim. Man qilsaylik dedim o'sha paytda. Uy qurganga вообще ko'p vaqt ketib qoladi dedim. Urushmoqchi emasman man san bilan, uka. So'yik ayt, so'yik. Nimaga Xayrlashar, keyin urushaveramiz. Hammaga xayr bo'lsin, sizlar bilan man yana o'sha so'yik bo'ldim va bugungi videoda shunaqa One Blockda har xil qo'rg'on modlar bilan yashab qoldik albatta. Va tugadi, adashmasam, tugamadim, bilmadim. Xayr, sog' bo'lasizlar.